menga qara. Sen dadamni yaxshi tanimaysan. Meni dadam qizlarini hammadan qizg'anadi. Qizlariga bo'lgan muhabbatini hech kim bilan hech qachon bo'lishishini xohlamaydi. Shuning uchun bu narsani unga asta-sekin tushunarli qilib aytishing kerak. Tushundingmi? Men tushunmayapman. Borib nima deyman? Dadajon, biz bir-birimizga oshiq emasmiz. Ammo agar siz bizni bir-birimizga mos deb o'ylasangiz, biz turmush qurmoqchimiz, deymanmi? Quloq sol. U haqiqiy turk otasi. Sen dadamga shunday deyishing kerak. Biz sizni qizingiz bilan do'stmiz. Nasib qilsa, turmush quramiz. Shularni aytishing kerak. Shoshma, keyin men nima deyman? Rostdan ham nima deyishni bilmayman. Yo'q, sen emas. Dadam bilan men gaplashaman. Xo'sh, nima deysan? Nima deyman? Aytamanki, dadajon deyman. Men bir yigit bilan uchrashib yuribman. Munosabatlarimiz jiddiy. Biz turmush qurmoqchimiz deyman. Agar siz ham rozi bo'lsangiz, uni siz bilan tanishtirishni xohlayman. Shunday deganim ma'qul. Shu xolosmi? Bahodir kelishgan yigit, men uni sevaman deb aytmaysanmi? Sevgilim, sen hali dadamni yaxshi bilmaysan. U shunday bir otaki. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Sizlarga deport tekshirishga va arzon avia biletlar sotib olishingizga yoki YouTube kanalingizni rivojlantirib, monetizatsiyaga ulab, kartangizga pul tushishigacha yordam beramiz. Eng arzon narxlar faqat bizda. Nomerimiz 159-83-35. Qiz otasi. Yo'q, bu uchunchisi. Axir shu yoshda qilmasak, qachon qilamiz? Rafiqammi? Yo'q, u hozir oilasining yonida. Menga qara, shunday fursatlarni o'tkazib yuboryapsan. Mayli, mayli, men keldim. Telefonni o'chir, keyin gaplashamiz. Xo'pmi? Xo'p. Senga ham topamiz. Ko'rishguncha. Shu chetda turgan go'zal qizni oldida to'xtasangiz. Sevgilim. Men oilamga yolg'on gapirishni xohlamayman. Yolg'on gapirma. Kelishgan aktyor bilan tanishdim deysam, bo'ldi. Nega buni hazilga olyapsiz? Hazillashmayapman, sabr qil. Turmush quramiz, chin so'zim. Birodar, sen uylangansan-ku. Nima? Uylanganmi? Kim uylangan? Menmi? Yo'q, men uylanmaganman. Siz nima ishingiz bor? Qizim, sen bunga ishonma, u seni aldayapti. Bu odam nima deyapti, qo'l? Bilmadim. Siz nima deyapsiz o'zi? Nega bizni ishimizga aralashyapsiz? Men ham bir qizni otasiman, albatta aralashaman. Nega yolg'on gapiryapsan? Leyla, hozir tushuntirib beraman. Leyla kim? Kim u Leyla? Kim Leyla? Hayot o'shidan. Shunglar. Sizga nima? Men hozir sizni men kimligimni ko'rsatib qo'yaman. Meni kimligimni bilasizmi? Shundaymi? Endi men darxafa bo'lib yurma. Hozir ko'rasan. Pastga tur, biroz tur shu mashinada. Yolg'onchi ekansiz, yolg'onchi. Yolg'onchi. Yo'q qizim, pul berishingni hojati yo'q. Sizga katta rahmat. Ko'z yoshlaringni art qizim,
Ota onay seni bu ahvalda görüşmesin. Aldandım. Men valdoqchiga qanday ishondim? Siz qizlar doim shunday xato qilasizlar. Biz otalar esa sizlarni xatolaringizni to'g'irlaymiz. Mana qara. Bular meni qizlarim. Meni ruxsatimsiz nafas ham olishmaydi. Nega? Chunki dadalarining qattiqqo'lligini bilishadi. Agar biron bir qing'ir ish qilishga harakat qilishsa, mana qara. Qo'ng'iroq qilyapti. Qizlaringiz omadli ekan. Ah, soddagina qizim, ha. O'zingni bunchalik qiynama, qizim. Salom, dadasining yagonasi. Xo'p, bo'ladi, qizim. 10 daqiqada uyda bo'laman. Chetga o't. Menga qara qizim, shuncha yillik turmush o'rtog'im, men uni qandayligini bilmaymanmi? O'zim gaplashaman. Voy oyijon, sizni shuncha yillik turmush o'rtog'ingiz bo'lsa, meni shuncha yillik dadam bo'ladilar. Menga qo'yib bering, o'zim gaplashaman. Bu nimasi? O'zim gaplashaman. Hamma narsani o'z usuli bor. O'zingdan katta gapirganda xo'p de. Oyi. Go'zal qizlarim, men keldim. Qayerdasizlar, dadangiz keldi. Hayotim, xush kelibsiz. Shukr dik hayotim. Biz hozir boryapmiz. Yo'q, hech ham shoshilmanglar. Nima qilamiz? Qanday aytamiz? Bilmayman. Adil. Ishtaman hayotim. Shirinliklarga aslo tegi ko'rmang. Tegmayman, mening qornim to'q. Mashinada aytaman. Mashina boshqarayotganidami? Oyi, men asabiylashishni boshlayapman. Bo'ldi, o'zim aytaman. Jahllari chiqmasmikin? Qayerdan bilay dadangni nima qilishini bilib bo'lmaydi. Oyi, meni rosa xotirjam qildingiz-ku? Nima deyishimni ayting axir. Shuncha yillik dadang nima deyishini mendan ko'ra o'zing yaxshi bilasan. Oyi, iltimos, unday qilmang. Oyi. Xo'p, yaxshi. Meni eshit. Adi, shirinliklardan yedingizmi? Voy, shirinliklar bormidi? Hayotim, men ularni qancha qiynalib pishirganimni bilasizmi? Jon, qadarim, qo'llaring dard ko'rmasin. Shuncha tayyorgarlik kim uchun? Qizingiz uchun. Oyi. Tinchlikmi? Tinchlik. Yo'q, dada, hech gap yo'q. Men bu velosiped xohlaganingdagi kulishingni sira ham unutmadim. Gapir, nima xohlaysan? Dadajon, hech nima xohlamayman. Kasalxonaga kech qolyapmiz. Yuring, keta qolaylik. Yo, tavba. Naslini ham o'qishga tashlab o'tishimiz kerak edi. Meni malikam qayerda? Yo'q, u o'qishga o'zi borar ekan, ketdik. Bir nimalar bo'lyapti, lekin mayli. Dadajon, xush keldingiz. Xush ko'rdik, asal qizim. Navbatim meni. Opamni o'g'il bola do'stini kechki ovqatga kelishiga ruxsat berdingiz-a? Ha? Rozi bo'lmaydilar degandimi? Qana, orqaroq. Yaxshi. Yursang-chi, birodar. Hozir. Qana, yuraver. Ha, yaxshi. Ehtiyot bo'lib. Gapirayotgan tog'ammi? Dada, siz bugun biroz asabiymisiz? Birodar, tezlashsang-chi. Yo'q, qizim, nega asabiylashaman? Qayerdan chiqdi bu o'g'il bola do'sting? Dada, nima qilyapsiz? Qachondan beri tanishsizlar? 5 oy bo'ldi. Rostdanmi? Barakalla. Xo'sh, nega bundan bizni xabarimiz yo'q? Bildingiz-ku? Tezroq harakat qilsangiz bo'lmaydimi? Men shoshilib turibman. Qani, hozir, otaxon, sabr qiling. Qani, yura qol. Sovchilikka kelishyaptimi?
Yok dede, sen işe geliyotganmış. Şunday mı? Demek umuman tanımaydigan odamlarımız tomdan tüşken taraş edik. Mayli, mayli, mayli. Gelişsin, gelişsin, koramız. Yok dede, men vazgeçtim. Bunçalik asabileşerken siz aytaman hiç hem gelişmezsin, boldi. Yok kızım, asabileşerkenim yok. Doyum tırbantlik, doyum şunday. Odam şundan hem asabileşedim ha. Kızım voya gittim katta kız bolup kalıptı. Tanıştırgeni dostunu alıp geliyaptı. Tanışamız, gelsin koreylik. Aa, avval bir koreylik. Kegin bir maslahat kılamız ha? Çünkü o bilen. Hazır, hazır men seni. Dede, oy dede. Opa, nima deysan? Opa, tamam bo'ldingiz. Rahmat. Vay, senga juda ham yarashdi. Opa, siz ham juda chiroylisiz. Kelishdimi? Ha, keldi, keldi. Keldi, kelishdi. A, yugurma qizim, kelsa kelibdi-da. Shunga nima qilishimiz kerak? Ati, bolalarni qo'rqitmang. Ular juda ham hayajonda. Uyati, qadar meni qandayligimni bilmaysanmi? Shunchaki suhbatlashamiz. O'zi nima ish qilarkan? Men qayerdan bilay kelsa o'zingiz so'raysiz. Aniq doktor bo'lsa kerak. Men uni tumshug'iga tushiraman. Borib o'zini davolaydi. Yana tushiraman. Yana boplab davolaydi. Meni aytdi deysan, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Ana. Tanishinglar, bu Bahodir. Voy seni qarayu. Tushunmadim. Mana. Oling, Adil. Qani. Xo'sh, Bahodir, nima ish qilasan? Afandim, men boksyorman. Boksyormisan? Sizlarni sug'urta qilishadimi? Ha, sug'urtam bor. Qizim bilan qayerda tanishgansizlar? Shifoxonada. Demak seni og'zi burningni qonga belab olib kelishgan. Yo'q, yo'q. Raqibimni olib kelgandim. To'g'ri, to'g'ri. Raqibini o'sha ahvolda ko'rib chidab tura olmasdan shifoxonaga olib kelgandi. Mehribonligini ko'ryapsizmi, dadajon? Qarang. Ha. Ota-onang qayerda? Men oilamni eslolmayman. Ular bolaligimda Germaniyada avtohalokatda vafot etishgan. Voy, bolajonim. Tirikchiligingni nimadan qilasan? Boksdanmi? Ulardan keyin senga rosa qiyin bo'lgandir-a. Xo'sh, keyin Germaniyada katta bo'ldingmi? Oyjon, Bahodir mehribonlik uyida katta bo'lgan. Voy. Men ota-onangni vafotidan keyin qiynalgandirsan. Nimalar qilding? Qaniki men. Shoshma bolajonim, men senga Adil, nariroq turing. Menga idishingni ber, biroz sho'rva quyib beraman. Bera qol bolajonim, ber. Qani. Ochajon, sizga suv quyib beraman. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Germaniyada qoldingmi? Ocha qol. Nesli, bulardan ham ber. Ya qol. Barakalla.
Judayam shirin. Hammasidan tatlikor. Hammasidan. Qara, qanday shirin tayyorlangan? Oling. Masemirib ketmaysan. Yer ber. Ol. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Hammasini aytib ber. Germaniyada qoldingmi? Hayotim, qanday muloyim, ajoyib yigit ekan. Bir musht tushursa, odam o'sha zahoti o'ladi. Kim? Qadar, u bokschi ekan, bokschi. Bokser odam muloyim bo'ladimi? Faqat tahlikali bo'lishi mumkin. Adil, nimalar deyapsiz? Kuch-quvvatga to'la yigit, bundaylar ushlagan joyini uzadi. Men uni ushlagan joyini uzishini ko'raman. Adil, siz ham yoshligingizda xuddi shunday edingiz. Bu nima deganing? Men hozir ham shundayman. Kurashsam uni yelkasini yerga tekkiza olaman. Albatta tekkizasiz, Arslonim. Adil, bilasizmi? Qizingiz sizga o'xshaganini qidiryapti. Qarang, pahlavondek yigit. Qizingizni doim himoya qiladi. Qadar xonim, qizingizni hozirdanoq berib yubording shekilli. Bo'lmaydi, u ayiqqa qizimni berolmayman. Qizlarimiz katta bo'lib qolishdi. Qachondir bizni tashlab ketishadi. Tashlab ketishadimi? Nima bo'lsa bo'lsin, meni bokschiga beradigan qizim yo'q. Bu mumkin emas. Adil, quloq soling. Iltimos sizdan, qizingizga hech nima demang. Qizingiz u yigitni yaxshi ko'radi. Nima bo'libdi hayotim? Olib bergan ayig'imizni ham yaxshi ko'rardi. Hozir esa unga qaramaydi ham. Vaqt o'tgach hammasini unutadi. Qizim xafa bo'ladimi? Xafa bo'ladi. Ey birodar, shu ham o'yin bo'ptimi? Attang. Dadajon, choyingiz tayyor. Jonim qizim. Yoki stolga qo'yaymi? Kerak yo'q qizim, dadagini stoli o'zi bilan. Mana qara, u boksyorda kuchli bo'lmasak ham o'zimizni himoya qila olamiz. Mana ko'r, qara, ko'rdingmi? Mana. Qalay. Lekin Bahodir juda ham kuchli. Uni gapirmasang-chi, kalta yeyaverib sog' joyi qolmagan bo'lsa kerak. Buyog'idan yegan, tars. Adil, bir oydan beri yigitga aytmagan so'zingiz qolmadi. Xudo xohlasa, 1-2 haftadan keyin uning ismini ham eshitmaymiz. Turmushga chiqyapman. Bahodir menga turmushga chiqishni taklif qildi. Jon, yomon kuymadingizmi? Hali ko'ramiz, kelajakda sizlarni ham qizlaringiz bo'ladi. Dada, men aybim nima? Qizim, bu ishlar shu tarzda bo'lishi mumkinmi? Hamma narsani o'z vaqti, soati bor. Dada Jon, u yigit oldimda tiz cho'kdi. Nima qilishim kerak edi? Shoshmay tur, men borib dadamdan so'rab kelaman deyishim kerakmi? Voy, tiz cho'kdimi? Haqiqiy romantika. Adilbek, o'rganing. Hayotim, men shuncha yildan beri tiz cho'kib kelyapman. Demak, shunday deng. Ay! Sekinroq. Dada, nega eng baxtli kunimda bunday qilyapsiz? Nega bo'lardi, qizim? Bizni fikrimizni so'ramaysanmi? Bu yigit bir harakat bilan tiz cho'kdi deb, endi hammangiz bosh egasizlarmi? Nima qilishim kerak edi? Turmush qurishni sizga taklif qilsinmidi?
qilganida javobini olardi. Meni boksyorga beradigan qizim yo'q. Uf, dada. Nima? Siz xudbinsiz, xudbin. Dadamni eng nozik yeridan ushlaymiz. Ya'ni, unga sevgan qizingni dadasidek emas, o'z dadangdek munosabatda bo'lasan. Qalay? Sevgilim, men ham o'z dadamdek bo'lishini xohlayman. Menga qara. Dadam nima desa ham sen shunga rozi bo'lasan. Sizning roziligingizsiz men hech narsa qilmayman, deysan. Okay, okay. Xavotir olma, u yog'ini o'zim boplayman. Barakalla sevgilim, barakalla. Sen buni uddalaysan. Men senga ishonaman. Dadamni ko'ndirmasdan ortingga qaytmaysan, xo'pmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Bu ishlar bunday bo'lmaydi. Siz haqsiz. Haqmanmi? Kechirasiz. Siz haqsiz. Men aslida siz bilan shuni gaplashmoqchi edim. Aslini xafa qilgim kelmayapti. Yo'q. Meni hech qachon oilam bo'lmadi. Agar ruxsat bersangiz, men sizni papa deyishni xohlayman. Papa deyman. Papa? Ha, papa. Papa, ya'ni dada. Mayli. Men sizni xafa qilishni, sizni roziligingizsiz bir ish qilishni ham xayolimga ham keltirmaganman. Sizni roziligingiz men uchun juda muhim. Nima deyishni ham bilmayapman. Men qizingizni baxtli qilish uchun qo'limdan nima kelsa hammasini qilaman. Ishonishingiz mumkin. Kechirasiz, kechirasiz. Tirikchiliging haqida so'rayapman. Qanday ta'minlaysan? Boks bilanmi? Bunga javob bermasam bo'lmaydi. Kechirasiz. Hozir. Hozir. Alo. Hayotim, nima haqida suhbatlashdingiz? Nima dedi? Qanday qarorga keldingiz? Istasangiz shoshilmang, biroz o'ylab ko'rib, keyin javob bering. O'ylab ko'raman. Asragin. Bir qarorga keldingizmi? O'ylayapman. Ha.
qizni rosa keltaklabdi. Voy, bular sevishib turmush qurishmaganmidi? So'rama, shunday edi, lekin oyi, boshqa chidolmayman. Har kuni har xil ayollar qo'ng'iroq qiladi. Biror nima desam yuzimga tarsak tushiradi. Boshqa chidolmayman. Chidolmayman. Amaki, dadam boshqa ayolda bizni tashlab ketdi. Oyim hozir shifoxonada, amaki. Xo'sh, hozir mashinada kelishib olamiz. Qani marhamat. Asal oyiga Madridga borsakmi-kina? Xo'sh, nima deysan, hayotim? Xulusi? Yana senmisan? Voy, voy, voy. Qochma. Qochma, hayotim. Qani bersa kelchi. Hozir. Kel, kel, kel. Kel yoqqa. Yo'q, kerak yo'q. Kerak yo'q. Qochma. To'xta. To'xtasangiz, nimalar qilyapsiz? Hozir seni adabingni berib qo'yaman. To'xta. Yo'q, yo'q. To'xta deyapman. O'zingizni bosing. Xulusi. Dada, jon choyingiz. Ehtiyot bo'ling, issiq. Rahmat, go'zal qizim. Dadasiga choy olib keladi. Xo'sh, dada. Men yaxshilab bo'ylab ko'rdim. Xo'sh. Men uchun eng muhimi seni baxting. Ha. Bir-birimizni oila sifatida hurmat qilish. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlash bizning vazifamiz. Ha. Shuning uchun dadang sifatida meni qarorim. Bahodir bilan turmush qura olmaysan. Nima? Ha. Oxirgi so'zim shu. Bu mavzu shu yerda yopiladi. Yo'q, shoshmang, shoshmang. Bu mavzu bu yerda yopilmaydi. Men Bahodir bilan turmush quraman. Yo'q, men dadang sifatida oxirgi so'zimni aytdim. Turmush qura olmaysan. Men Bahodir bilan turmush quraman. Voy xudoyim. Voy xudoyim, kuydim, kuydim. Voy, voy, voy. Nima bo'lyapti? Voy. Dada, turmush qurayotgan siz emas, menman. Qarorni ham men beraman. Men seni dadangman, qaror bera olmaymanmi? Bera olmaymanmi? Hayotim, siz gapirmang. Muzdan og'zingizga soling, bo'lmasa tilingiz ishib ketadi. U yigitga ishonmayapman, ishonmayman. Ishonishga majburmanmi? Dada, nimasiga ishonmayapsiz? Bir marta kechki ovqatni birga yedingiz, xolos. Uni yaxshi tanisiz. Nima? Firibgar. Firibgar, firibgar. Har kuni har xil qizlarga gap otadi. Dada, qo'ysangiz-chi. Endi shuni o'ylab topdingizmi? Asli. Dadang bilan gaplashibsiz. Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim uni. Nima qildingiz? Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Dada, siz xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham, men Bahodir bilan turmush quraman. Hoy qiz, o'tir joyingga. Qayoqqa ketyapsan? Bo'ldi, bo'lmaysiz sizlar. Siz gapirmang, hayotim. Og'zingizdagi muzlar tursin. Meni gapirishga haqqim yo'qmi? Ha? Axir men otaman, ota. O'z fikrimni bildira olmaymanmi? Unga ishonmayman, qizim. Ishonmayman. Qizimni turmushga berishni xohlamayman. Dada, bu yaxshi bo'lmadi. Albatta yaxshi bo'lmaydi. Biz unga doktorlarni, advokatlarni ko'rsatdik, yoqmadi. U esa bokschi tanladi. Bu ishda shoshilib bo'lmaydi, deyapman, lekin hech kim eshitmayapti. Qiz degan biroz kattani gapiga quloq soladi. Borib-borib tog'asiga o'xshab qoldi. Qaysar, o'lgudek qaysar. Nima desam ham ko'nmayapti. O'shanga turmushga chiqaman deb turib olgan. Ha, turmushga chiqsin. Turmushni qiyinchiligini ko'rsin, voydat. Qizim qiyinchilik ko'rmasin. Ko'rsin, ko'rsin. Oy. To'g'ri. Albatta ko'rish kerak. Bu nega meni xayolimga kelmadi? To'g'ri, to'g'ri. Thank you.
Demek, endi shunday yo'lga o'tdingiz, shundaymi? Kelajagingni barbod qilmagin deb qilyapman, qizim. Farzanding bo'lgach meni tushunasan. Kelajagimni barbod qilmasligim uchun kasalxonaga bostirib bordingiz, shundaymi? Tushundim. Chindan ham mantiqli ish qilibsiz. Bu qizlar ketib qolmasdan yetib borishimiz kerak edi. Shunga majbur bo'ldim. Dada. Labbay qizim. Hech ham bir rasmga olib ko'rishni o'ylamadingizmi? To'g'ri. Bu hech ham xayolimga kelmabdi, lekin men buni eplay olmayman. Kecha oyingni rasmga olmoqchi bo'ldim, qarasam o'zimni olib qo'yibman. Xudo xayringizni bersin. Kimga nimani tushuntiryapsiz, dada? Siz nima qilayotganingizni bilasizmi? Ishongim kelmayapti. Bari hazilga o'xshaydi. Bilaman, lekin ko'zlaring bilan ko'rsang ishonasan. Dada. Yur, yur. Dada, nima qilyapsiz? Men bilan yur, yur, yur. Dada. Yur dedim. Men bilan yur dedim. Seni sevimli bokschi kimlar bilan yurganini o'z ko'zlaring bilan bir ko'r. Kim bilan ekan? Yur, yur, yur. Tavba, tavba. Hozir ko'rasan, ha? Ko'rasan. Boksyormish. Qani kir ichkariga. Kir, kir. Mana ko'rasan hozir. A, qo'lga tushdingiz. Adil dada. Buzg'unchi boksyor qayerda? Adil dada. Dadaymi? Adil dada, tinchlikmi? Nima muammo, biror nima bo'ldimi? Haligi Jayda opamni sozandasi kelmagandi. Bu ishlarni biroz tushunmaganim uchun unga yordam berayotgandim. Bu seni qaynotangmi? Ha, opa, meni bo'lajak qaynotam. Opangmi? Voy, demak unda bu go'zal qiz bizni kelinimiz ekanda. Bu yoqqa kelchi. Kel, kel. Kel, kel. Kel. Judayam chiroyli ekansan. Qo'limni op. Op, op. Go'zal ekan. Voy, bu. Opa, kelin. Nima bo'lyapti? Adil dada. Adil dada. Men yaxshiroq ish topgunimga qadar tungi klubda soqchilik qilib turaman. Bilaman, bu menga mos ish emas. Shuning uchun aytishni xohlamagandim. Men seni qizlar bilan ko'rgach, haligi. Yo'q, yo'q, yo'q. Ular shu yerda ishlashadi. Siz nima deb o'ylagandingiz? Hech nima. Bahodir yangi ishga kiribdi, borib tabriklab kelaylik dedim. Shundaymi asli? Xuddi shunday, dadajon. Men yaqinda o'zimga mos ish topaman. Siz xavotir olmang. Hech kimni tekshirmasdan ichkariga kirgizma, xo'pmi o'g'lim? Omadingni bersin. Okay, okay. Asli, asli oyinga biror nima aytmagin, xo'pmi? Aytsang nima bo'lishini bilasan. Siz esingizni yedingizmi? Yigitni ish joyiga bordingizmi? Endi qaroqchi ham bo'ldingizmi? Xo'sh, kasalxonaga bostirib borganingiz nimasi? Haqiqiy qaroqchi bo'ldingizmi? Yo toba, xabarlarda chiqmoqchimisiz? Qizingiz bo'yiga yetdi, turmushga chiqmoqchi. Siz esa hali ham yosh bolasiz. Hali ham yosh bolalardek qiliq qilyapsiz. Qizimiz turmushga chiqmoqchi bo'lgan insonni tanladi, biz unga dastak bo'lamiz. Xudo asrasin, agar boshiga biror ish tushsa, biror muammosi bo'lsa, kelib ota-onasiga dardini ayta olsin, bizga ayta olsin. Men qizimni turmushga chiqib yolg'izlanib qolishini istamayman. To'g'ri gapiryapsan. Albatta, to'g'ri gapiryapman. Yo, noto'g'ri gapirdimmi? Ha, to'g'ri gapirding qadar men xato qildim, oshirib yubordim. Bundan keyin hech bir ishingizga aralashmayman, chin so'zim. Rostami? Voy, Adil, bu nima deganingiz? Siz bizni boshimizda turmasangiz bo'lmaydi axir. Nima qilay qadar? Men bunga ko'nika olmayapman. Gap asli haqida borarkan, chidab tura olmayapman. Axir u meni qizim. Bundan keyin sizlar nimani xohlasangiz qiling, men umuman aralashmayman. Voy, Adil, aytishga oson. Axir siz uni otasiz. Menga qarang.
Adil, siz nima? U yerga borib, qo'lga tushdingiz deb ichkariga kirdingizmi? Albatta-da, hayotim. Yonida qizlarni ko'rgach chidab tura olmadim, ichkariga kirib. Qanday qilib qo'lga tushdingiz dedingizmi? Xudo xayringni bergur, kulma. Adil, juda ham kulgili ish qilibsiz. Menga ishoning, juda ham kulgili. Kulgi bo'lsa bo'ldi. Yo, tavba. Voy, qayoqqa ketyapsiz? Tavba, tavba. Hojatxonaga ketyapman. O yerda ham biror nimani reja qilmoqchimisiz? Dadang nima ish qilayotgan bo'lsa, sen uchun qilyapti qizim. Senga ishonmaganim uchun emas. Biror xato qilib, keyin xafa bo'lib yurmagin deb qo'rqayapman-da. Sen men uchun to'yim kichkina malikam bo'lib qolasan. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Sen haliyam uxlamadingmi? Endi yot, uxla, bo'la qol, yot. Seni ham juda ham yaxshi ko'raman. Yot, uxla, uxla. Yaxshi yotib turgin, jonim qizim. Keldingizmi bosqinchi Adil? Xo'sh, rejangiz qanaqa? Oy ayol, yotib uxlagin. Tavba, tavba. Bosqinchi. Qadar. Qayerdasan-a? Bir marta bo'lsa ham foydang tegsin, tegsin, ablah. Of. Motorda köfte bile cız buz olur. Yanıyor egzoz, arabanın yağı köftemde sos olur. At arabası değil bu arabamda atarım avama. Akşam oldu sabah çok var. Ladies and gentlemen, şoförün kralı burada. Hız motorda köfte bile cız buz olur. Yanıyor egzoz, arabanın yağı köftemde sos olur. At arabası değil bu arabamda atarım avama. Akşam oldu sabah çok var. Ladies and gentlemen, şoförün kralı burada.
gecenin ortasında. Yorulgeden hesabı beni uykudan alıkoyan bütün ekstralarıyla. Hastasıyım direksiyon, büyülüyorsun refleksiyonları caddelerin kaptanı. Sen de çık rüyalarımla ama bir pırıl pırıl camlar bullet dolabı. Gıcır gıcır parlıyor bitmez direksiyon aşkım. Biri koltukta patron benim, kontrol bende, vites elimde, gaz fren, debriyaj, aynalarda milimetrik ayarımda. Hoy çempiyon! Hoca! Yine kol geçtim. Bu nima ahvol? Mashinani nimaga o'xshatib qo'yding? Kunduz kunlari o'zimni mashinamda, kechqurun sizni mashinangizdan foydalanay dedim da, pochchajon. Meni gapirishga majbur qilma. Bu senga o'yinchoqmi? Axir bu meni tirikchiligim. Ob-havoni ko'rib turibsan. Menga qara, mashinada biror ish qilmadingmi? Obba, pochcha, menga ishonmayapsizmi? Ancha yil oldin qaynotam menga shu ishni qilgandi. Ha, bularni qo'ying. Bu yerga meni sog'inib kelmagandirsiz, ha? Tinchlikmi? Seni Azroil sog'inmagandi, men sog'inarmidim. Yur, bir ishim bor. Yur, yur. Ya tavba. Nima qilyapsan, mashina meniki emasmi? Lekin ertalab hisob-kitob qilayotganda unday demaysiz-ku, ha? Xo'p, meni hisobimni olib qolasan. Siz pulini to'layvering, u yog'ini o'ylab ko'ramiz. Pochcha, biz bu yerda nima qilyapmiz o'zi, ha? Jim, jim. Yigit yaxshiga o'xshayapti. Qayerdan bila qolding? Pochcham sizda, bo'lmasa o'zim bilardim. Xade, bidillayverma. Openga gapiraverib, gapiraverib jonimni bo'zimga keltirdi. Menga ishonsang-chi, bu bola mafiya, mafiya. Bu bola mafiya bo'lsa, borib opamga ayting. Mafiyaga qiz bermayman deng. Boring. Boring. Openga aytolmayman, aralashmayman deb so'z berdim. Demak, so'zingizni ustidan chiqmoqchimisiz demak. Sen yordam berasanmi yo'qmi, shuni ayt. Beraman-da. Unda yaxshi. Bahodirni oilamizga yaqinlashtirmasligimiz kerak. Bizga dalil kerak. Har bir olgan nafasidan xabardor bo'lamiz. Birinchi ishni sen qilasan. Menmi? Ha. Avval meni uyga tashlab qo'y. Openg sezib qolmasidan borib olishim kerak. Xo'p, bo'ladi, pochchajon. Tushunmayapman, nega shoshilyapmiz, nega? Xarid qilishga nega keldik? Hali buni unashtiruvi bor, xona kechasi bor. Unashtiruvi, xona kechasi bo'lmaydi, hayotim. Bolalarimiz faqat nikohdan o'tishmoqchi. Hali to'y ham qilmoqchi emasmi? Unda meni yonimga kelishsin. Men o'zim nikohdan o'tkazaman. O'g'lim, sen rozimisan? Qizim, sen rozimisan? Mana, baxtli bo'linglar, ko'rishguncha. Oshirib yuboryapsiz. Kim? Men oshirib yuboryapmanmi? Men oshirib yuboryapmanmi? Yo, tavba, yong'indan mol qochirgandek shoshiltiryapsizlar. Kelin ko'rgani kelishardi axir. Demak, unday urf-odatlar qolmagan. Adil, siz bu ishlarga aralashmayman degandingiz, endi aralashmang. Har qanday holatda ham xarid qilishimiz kerak edi. Xo'p, qadar, aralashmayman. Aralashmayman. Agar aralashsam, odam emasman. Adil, doim asabiylashganingiz asabiylash. Men asabiylashayotganim yo'q. Sen boraver, men hozir boraman. Xo'p, xo'p. Alo, chempion. Vaziyat qanday? Bu yerda ishlar rasvo. Tezroq harakat qilishimiz kerak. Yo'ldaman, pochchajon. Nima, yo'ldamisan? Men senga u yerdan siljima demaganmidim? O'sha yerdan mijoz chiqib qoldi. Nima qilishim kerak edi? Ey quloqsiz, meni eshit. Meni yaxshilab eshit. Sen tezda o'sha yerga qaytib bor. Men borgunimga qadar hech qayerga siljima. Ishim tugashi bilan darhol o'zim yetib boraman, xo'pmi? Bo'ldi, pochchajon, tushundim. Axir mashinada mijoz bor.
chiroyli ekan. Qaramay ekan. Bunisi ham yaxshi. To'xta. To'xta, shoshilma. Qani, kelinchi dada. O'tiring. Shoshilma qizim, xo'pmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Voy, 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 voy. Bo'ldi. Boraqa. Yuring. Voy. Oy. Qani, bir ko'raylik-chi? Juda chiroyli ekan. Ko'r-ku? Tavba, tavba. Yo, tavba. Hamma narsa qolib yotoq olishga keldikmi? O'zim men bu yerda nima qilyapman? Yotoq olmasak, bular divanda yotishadimi? Yo'q, unday emas, lekin bu kattagina ekan, Bahodirga mos keladi. Unga kichkina yotoqlar yarashmaydi. Yo, tavba. Latofat qizim, sen ham urf odatlarimizga qarshimisan? Unday emas. Adil aka, men betarafman. O, barakalla. Bravo. Tabriklayman. Yaxshi farzand ekansan. Asli qanday yaxshi dugonalaring bor? Bu qizlarga tushunmadim, menga nimadir demoqchi bo'lishdimi? Kechirma, deyishgani yo'q, Adil. Biroz gapirmasdan tursangiz bo'lmaydimi? Yuring, yuring, bo'ling. Yo, xudoyim, xato qilyapsizlar, xato. Pochajon, bu yoqqa. Qarli bosh. Men sen o'rningda bo'lganimda orqa eshikdan kirib yuborardim. To'g'ri. Janjal kamroq bo'ladi. Pochajon, xush kelibsiz. Ko'rdik. Xush kelibsiz, Adil dada. Biror muammo bormi? Yo'q, yo'q. Qanday yaxshi. Bir-biringiz bilan tanishib olibsiz. Hech qanday muammo yo'q. Bu yerda mijozlar ko'p bo'ladi deganiga keldim. Shundaymi, Arif? To'g'rimi? To'g'ri-da, Pochajon. Ertalabdan beri mijoz ko'pligidan qo'lim-qo'limga tegmadi. Mana, ko'rib turibsiz. Qanday yaxshi. Hammamizning dardimiz tirikchilik. Ana shunday. Men hozir ichkariga kirishim kerak. Biror gap bo'lsa yana xabarlashamiz, maylimi? Albatta, o'g'lim, albatta. Sen ishingga boraver. Ishonavering, bu dunyodagi eng yaxshi yigit. Men senga nima degandim? Nima qilyapsiz? Men senga nima qilyapsiz? Nima dedim? Nima dedim men senga? Nima dedim men senga? Nima dedim? Qamma qarab turibsiz? Kuzatkin degan odamim bilan suhbatlashib turibsan. Kuzatish shunaqa bo'ladimi, nomard? Majburlikdan deyapman, pochcha, majburlikdan. Hojatxonaga borishim kerak edi. Nima qilay? Ey, menga nima? Sen yo'lini topishing kerak edi. Asabingiz joyida emas, pochcha. Bo'ldi, qiling deyapman sizga. Bo'ldi, tinchlaning. Menga nima yo'lini topishing kerak edi? Men nima qilishim kerak edi? Hojatxonaga borishim kerak edi. Arif, bugun menga qizim uchun yotoq oldirishdi. Yana 2 kishilik, tushunyapsanmi? 2 kishilik, ya'ni kelin kuyov uchun. Pochcha, qizlaringiz voyaga yetishdi axir. Arif, menga qara, qizim eshitishni xohlamayapti, lekin men uni bu mafiya buzg'unchisiga, bokschiga xafa qildirib qo'ymayman. Meni tushunyapsanmi? Xafa qildirib qo'ymayman. Ha, tushunyapman, pochcha. Asli meni qizim bo'lsa, sening jiyaning axir. U yigitning sirlarini oshkor qilishimiz kerak. Bo'lmasa, qizimizdan, sen jigaringdan ayrilib qolasan. Bo'ldi, pochcha. Bo'ldi-da. Menga qarang. Ertadan boshlab buning qanday siri bo'lsa, men fosh qilaman, ishonavering. Mendan ko'radiganini ko'radi. Mana ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tinchlan, tinchlan, tinchlan. Jahlimni chiqardi. Hop, hop, tinchlan endi, tinchlan. Tinchlan.
gapir chempion. Pochcha. Siz haqqa o'xshaysiz. Mashinada shubhali odamlar. Ha, men senga aytgandim-ku, joyingdan qimirlama. Men darhol yetib boraman. Pochcha, ishga biror nima olib oling. Qornim juda ham ochqab ketdi. Zahringi yegir, hozir, hozir olib boraman. Hozir ketyapman. Sirkangiz suv ko'tarmaydi-ya. Pochcha, hayronman, nega bundaysiz? Og'a, yo'lni to'sib bu yerda turmang, keting bu yerdan. Nima sizlarga xalaqit beryapmanmi? Yo'lni chetida bo'lsam, ishlamasak ijara pulini qanday to'laymiz? Bu yerda turish mumkin emas dedim-ku. Tezda jo'nang. Sizni boshqa bu yerda ko'raman. Mashinam buzilib qoldi. Qutqaruv mashinasini chaqiring. Kelib olib ketsin meni. Menga qarang, politsiyaga bo'ysunmaganlikda ayblab qamoqqa olishimiz mumkin. Tavba, mashinam yurmayapti deyapman sizlarga. Endi bu yerda mashinani tuzata olmaymanmi? Ya tavba, tavba. Pochcha, bu yoshda sal uyalsangiz bo'lardi. Sen kirmaysanmi? Sizni politsiya mahkamasidan olib chiqqandan so'ng opamga ro'para kelishni xohlamayman. Hali esimni yeganim yo'q. Opangning xabari yo'q-ku? Balki siz shunday deb o'ylayotgandirsiz. Pochcha jon. Hammalaringni jin ursin. Shu yoshda boshimizga tushganlariga qarang. Yo toba, endi sizni politsiya mahkamasidan qidiramizmi? Oching og'zingizni. Yoshingiz o'tgan sari yosh bolaga aylanib qolyapsiz. Jim-jim gapirmang. Bahodirni ish joyida sizni nima ishingiz bor? Menga so'z bergan edingiz, so'z bergan edingiz. Hech nimaga aralashmoqchi emas edingiz. Nega bunday qildingiz? Oching og'zingizni oching. Bas qil xotin, bas qil, jim bo'lasanmi yo'qmi? Bas qil. Nima, meni tish cho'tkasi bilan o'ldirmoqchimisan? Shuncha ish qilsangiz ham hech nima demaylikmi? Men nima qilgan bo'lsam ham qizim uchun qildim. Qizingiz uchun qildingizmi? Adil, qizingizni baxti uchun so'z bergan edingiz. Mayli, tozala. Nima qilyapsan? Men suvni qanday ochaman? Xo'sh, dadajon, yana bizni nega to'pladingiz?
Bahadir'ni firibgar deb aytgandim, adashgan ekanman. Adashibman. Buni bilamiz. Lekin u nimanidir yashirayotganini aytganimda adashmagan ekanman. Adil, yana boshladingizmi? Dada, Bahadirdan nima xohlaysiz? Shoshmanglar, biroz kutib turinglar, sabr qilinglar. Nesli qizim, ko'zoynagimni taqib qo'ygin. Suvni ham olib ber. Rahmat. Hozir sizlarga Bahadirning kimligini dalillar bilan ko'rsataman. Xo'sh, dadajon, Bahadir kim ekan? Mafiya. Nima? Dada, bo'ldi de endi. Uni o'z holiga qo'ying. Biroz shoshmay turinglar. Adil, Allohim sizga shifo bersin. Shoshmay turinglar, bu yoqqa kelinglar. Yaqinroq kelinglar. Hozir sizlarga ko'rsataman. Qizim, ko'zingizni to'g'rilab qo'y. Nima? Mana shu rasmlarni och, hozir ko'rasizlar. Och. O'tkaz. Bu emas, bu emas. Yana o'tkaz. Bu meni bosh barmog'immi? Nega olinmadi? Tavba. Adil, mana haqiqiy dalil. Men sizlarga aytdim-ku, shu rasmga olishni hech eplolmayapman deb. Lekin men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Ishoninglar, bu odam mafiya. Dada, bas qiling. Dada, men shu vaqtga qadar sizga baland ovozda gapirmadim. Lekin siz meni baxtimni buzish uchun hamma narsa qilib ko'ryapsiz. Asli qizim. Men Bahadir bilan turmush quryapman. Xohlasangiz nikohga boring. Xohlamasangiz bormang. Asli qizim, meni eshitgin. Adil, bo'ldi qiling. Siz qarib qolibsiz. Qarib qoldim. Nesli qizim, suv ber. Nesli, sen ham arazladingmi? Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Sizlarga deport tashirishga va arzon aviabiletlar sotib olishingizga yoki YouTube kanalingizni rivojlantirib, monetizatsiyaga ulab, kartangizga pul tushishigacha yordam beramiz. Eng arzon narxlar faqat bizda. Nomerimiz 159-83-35.
Marhamat. Appajon, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Salom, oyjon. Keldinglarmi? Salom, tog'ajon. Qalaysiz? Tog'asini go'zali. Tanishing. Aleta Fet. Qanday yaxshi. Yurli tosh, ichkariga kiramiz. Men Bahodir bilan gaplashib olishim kerak. Bu oxirgi imkonim. Pochajon, siz aralashmang. Farzanding bo'ladi-yu, aralashmaysanmi? Sanoqli kunlar qoldi. Shoshilishim kerak. Lekin opam... Opang men ko'rgan narsalarni ko'rmadi. Katta sumkalar, qurolli odamlar, hammasi oddiy hol bo'lsa, politsiyaga men ishimga aralashdim. Bilmadim, pochcha. Balki politsiya ham ulardan bo'lsa kerak. Bo'lishi mumkin. Hamma narsani bo'lishi mumkin. Bilasanmi, kecha bir mijoz bolasini mashinada qoldirib ketdi. Shunaqami? Ha, shunchaki aytyapman. Seni xayoling qayoqda o'zi? Voy. Hech nima bo'lmadi. Pochcha, nima deyotgandingiz? Qayerga kelgandik? Nima qilib bo'lsa ham bu ishni yechimini topaman. Mayli, ko'ramiz. Pochcha, pochcha ya. Shu Bahodirga yopishib oldingizda. Meni ham shu yerga bog'lab qo'ydingiz. Nima emish? Mafiya emish. Tovba. U yerda nima bo'lyapti ekan? Eshityapman, nima demoqchisan? Meni yaxshilab eshityapsiz-a? Arif, nega ahmoqqa o'xshab gapiryapsan, nima bo'ldi? Bahodir ketyapti. Odamlar ham ketyapti. Bahodir bilan birga ketyapti. Ularni ko'zdan qochirma. Qayerga borishsa ortidan bor. Agar ularni yo'qotib qo'ysang, sen ham bu shahardan yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Tushundingmi? Men darhol yetib boraman. Xo'p, bo'ladi. Men ularni ortidaman. Keldingizmi? Yo'q, kelmadim. Hali ham yo'ldaman. Tushunmadim. Nega bunday savollar beryapsan? Kelganimni ko'rib turibsan-ku. Xo'sh, vaziyat qanaqa? Ular ichkarida. Ha, bu safar aniq qo'lga tushding, Bahodir afandi. To'xtang, to'xtang. Pochchajon, ularning qo'llarida qurollari bor. Borasanmi? Yoki bormaysanmi? Nima qilsam ekan? Boraman. Yur.
telefoningni ol. Sen rasmga olasan. Xo'p bo'ladi, pochcha. Nima qilyapsan? Shu yerga kirishganiga ishonching komilmi? Shu yerga kirishganiga ishonching komilmi deyapman? Shu yerga kirgunlaricha kuzatib turdim. Seni chalg'itib qochib ketishgan bo'lsa-chi? Uni yana qo'ldan chiqardik. Meni kuldik qizim mafiyaga tegib ketyapti. Qochganda ko'rgan bo'lardim, pochchajon. Ajoyib. Bularni darhol bozorga chiqaramiz. Keyingi haftaga katta mol keladi. Shunga qarab harakat qiling. Sekinroq. Sekin dedim senga. Nima bo'lyapti? Binoda bizdan boshqa yana kimdir bormi? Yo'q, men bizdan boshqa birov bor deb o'ylamayman. Mushuk ekan. Mushuk. Siz ikkalangiz borib tekshirib keling. Yana politsiya kelib bosmasin. Ehtiyot bo'linglar. Nima qilyapsan, miyovlab? Nima qilyapsan? Sekin, sekin, sekin. Ey, sekin, sekinroq. Pochcha. Miau. Og'a, bu odamlarni ichkarida ushlab oldik. Hamma yog'ini tekshirdingizmi? Hech nima topa olmadik. Sizlar kimsizlar? Bu yerda nima qilyapsizlar? Buni yoningdagi odamdan so'ra. Bahodir, bular nima deyapti? Sen bu nusxalarni taniysanmi? Ha, og'a, men bularni taniyman. Meni bo'lajak qaynotam bo'ladi. Men esa qizi tog'a Sarifman. Nega men seni qaynotang bo'lar ekanman? Meni mafiyaga beradigan qizim yo'q. Bu yerda nima bo'lyapti? Bu nima degani? Og'a, meni kuzatib kelishgan shekilli. Qizini bermaslik uchun meni mafiya ekanligimni isbotlamoq. Haliyam tan olmaysanmi? O'lsam o'lamanki, qizini senga bermayman. Voy bo, bularni qarang. Demak, sen mafiyaga qiz bermaysan, shundaymi? Mafiyaga qiz bermaysanmi deganingiz nimasi? Beramiz, beramiz. Sen aralashma, jim tur. Nega aralashmay? Bu odamlarning qurollari bor, bizni otib tashlashadi. Qurollari bo'lsa nima qildi? Ha, nima qildi? Men mafiyaga qiz bermayman. Gap tamom. Demak, shunday. Bahodir o'g'lim, sen bu odamning qizini qo'lini so'ra bordingmi? Og'a, bilasiz, meni ota-onam yo'q. Men siz bilan birga boramiz deb o'ylagandim. Xo'p. Unda yaxshi. Ortiq cho'zmaylik. Xo'sh, nima deysan? Birodar, Allohning amri, payg'ambarning sunnati bilan qizingni o'g'limiz Bahodirga so'raymiz. Men qizni berdim. Pochcha, siz ham rozi bo'la qoling. Axir, qizni qo'lini so'rashyapti-ku. Qo'lida quroli bo'lsa ham, men ularga qizimni bermayman. Gap tamom va salom. Menga qara, yana bir marta so'rayman. Uchgacha sanayman. Qizingni berasanmi yo yo'qmi? Bir. Pochcha, iltimos. Bermayman. Ikki. O'lsam ham bermayman. Axir men otaman. Alloh, o'zing yordam ber. Alloh.
To'xtang, to'xtang, men voz kechaman. Majburlab qizni ola olmayman. Ha, endi to'g'ri gapirding. Barakalla, bu odamga qoyil qoldim. Qurol tirasak ham qizini berishga rozi bo'lmadi. Bahadir o'g'lim, bu odamni qiziga osonlikcha erisha olmaysan. Xo'sh, endi biz bularni nima qilamiz? Qo'yib yuboraylik. Keta qolsin, politsiyaga borishmaydi, chunki qizini juda yaxshi ko'radi. Shundaymi, Adilbek? Xavotir olmanglar, meni politsiya bilan ishim yo'q. Qizimdan uzoq tursang bo'lgani. Keta qolsin. Bu odamlarni uyigacha o'zingiz kuzatib qo'ying. Menga qara. Agar politsiyaga bitta so'z aytsanglar, bu safar qizingni qo'lini so'rashga emas, o'g'irlab ketishga majbur bo'lamiz. Qani endi? Bu yerdan tezda daf bo'linglar. Boshqa ko'zimga ko'rinmanglar. Jo'nang. Opa, meni bilasiz-ku. Boshida pochchamga men ham ishonmayotgandim, lekin o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bizga qurol bilan tahdid qilishdi-ya. Voy, Adil, ukamni ham o'z tarafingizga o'tirib oldingizmi? Adil, ukamni nima deb aldadingiz? Qadar nima deyapsan? Biz bir o'limdan qoldik. U odamlar mafiya, sal qolsa bizni o'ldirishardi. Peshonamizga qurollarni tirashdi, lekin biz qizimizni bermadik. Senga qolsa berib yuborarding. Kerak bo'lsa o'sha yerda nikoh ham o'qitirarding. Unday emas, pochcha. Men odamlarni jahli chiqmasligi uchun shunday dedim-da. Siz ikkingiz ham chegaradan oshib ketdingiz. Sizga nima bo'ldi? Endi yolg'on gapirishni ham boshladingiz. Nima bo'lyapti? Menga hech narsa bo'lgani yo'q. Sizlar haliyam tahlikada ekaningizni bilmayapsizlar. Asli, qizim keldingmi? Qani bu yoqqa kelchi. Va nihoyat Bahadirni kimligi oshkor bo'ldi. Dada, yana nima deyapsiz? Yana boshladingizmi? Bu nima qilganingiz? Tog'am bilan birga Bahadirni ish joyiga bostirib boribsiz. Hamma yoq nalg'o-dalg'o qilibsizlar. Nega unday qildingiz? Qanaqa ish joyiga bostirib borish? Sen nima deyapsan? Biz bir o'limdan qoldik. Ular mafiya bizni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Dada, yetar endi. Unga ishonishni istamayapsiz. Men Bahadirni sevaman. Men Bahadirni sevaman. Uni kuzatishni bas qilinglar. Yetar endi. Yo'q, bu yolg'onlarning oxiri bo'lishi kerak. Men borib Bahadir bilan gaplashaman. Pochcha, axir u odam boshqa ko'zimga ko'rinmanglar dedi. Nima, o'lishni xohlayapsizmi? O'lsam o'la qolay. Bu ishni oxirigacha yetkazishim kerak. Adil, yaxshigina esingizdan ayrildingiz. Bo'ldi-da endi. Pochcha, opamning gapiga quloq soling. Bari. Bahadir, Bahadir, bu yoqqa kel. Sen bilan gaplashib olgani keldim. Adil dada. Adil dada, hozir buni vaqti emas. Bunga men qaror beraman. Adil dada, hozir vaqti emas, deyapman. Gaplashamiz dedimmi? Gaplashamiz. Xolaki, men sizlarga xalaqit bermaya. Bu yerdan keting, dedim. Sizlar ishingizdan qolmang. Men shunchaki bir qizning otasiman. Hozir ketaman. Qimirlamang. Bo'lmasa buni o'ldiraman. Rahim, uni qo'yib yubor. Demak, sotqin sensan. Rahim, qo'yib yubor dedim. Seni hisob-kitobing menda. Jahlimni chiqarmanglar. Uni qo'yib yubor. Hozir otaman. Jahlimni chiqarmanglar, chiqarmanglar. Rahim, hech qayerga qocha olmaysan. Baribir seni topamiz. Rahim, tinchlaning. Tinchlaning. Tezroq mashinani olib kel. Qo'limni qo'yib yubor. Uni jin ursin. Qarasang mashinaga chiq. Chiq tez. Chiq, chiq, chiq. Tez, tez, tez. Gazni bos. Ketdik. Ularni Germaniyadan beri ortidan kuzatib kelyapmiz. Ishonchiga endi kirgandik. Lekin siz necha oydan beri qilayotgan mehnatimizni yo'qqa chiqardingiz. Komissarim, men... Jim bo'ling. Bahadirga rahmat ayting. Agar Bahadir bo'lmaganida sizni qamoqqa tiqardim. Demak, politsiyachisan. Ha, politsiyachiman. Mafiyaning ichiga kirishim kerak edi.
Lekin men mafiya degandim. Xo'sh, endi nima qilasan? Albatta ularni qo'lga olaman. Aytgancha, bu bo'lgan ishlarni oilangizga men aytishni xohlardim. Albatta o'g'lim, xavotirlanma. Ruxsatingiz bilan. Qoyil. Oh, barakalla. Aysh degani bunday bo'libdi-da. Axir men ularni mafiya deb aytmadim-mi? Hey! Oho! Demak, politsiyachi. Mafiyani ushlash uchun ularga qo'shilgan. Demak, mafiya ekan. Men to'g'ri aytgan ekanman. To'g'ri. Men sizga bir gap aytaymi? Endi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Boksyor ekanini eshitgach, biroz qo'rqqandim. Unga politsiyachi bo'lish ham yarashadi. Endi turmush qurishlarga ruxsat berasizmi? Men unday yashirin ishlar qiladigan insonlarga qizimni bermayman. Meni kuyovim hech narsani yashirmasligi kerak. Adil, yana boshlamang. Boshlayman dedimmi? Boshlayman. Qizim bor, bir chiroyli qilib choy damlab kelgin, bor, bor. Men bunday ishlarni yoqtirmayman. Ana, asli keldi. Ketyapman. Bor gapini eshitgach, yuzini o'zgarishini ko'rmoqchiman. Ochyapman asli. Asli senga aytsam. Bahadir? Biz ham sen haqingda gapirmayotgandik. Aslini o'g'irlab ketishdi. Nima? Nima? Bu qanday bo'lishi mumkin? Qanday bo'lishi mumkin? Nega bunday bo'ldi? Biz endi nima qilamiz? Meni qizim birovga zarar bermasa, nega uni o'g'irlab ketishadi? Ularga asli emas, men kerakman. Maqsadlari menga ziyon berish. Qanaqasiga? Bularni hammasiga sen sababchimisan? Yana uyalmasdan qarshimda turibsan. O'rningdan turib borib nimadir qil. Istanbuldagi barcha politsiya ularni qidiryapti. Menga ishoning, qo'limizdan nima kelsa qilyapmiz. U sizni qayligingiz. Politsiyachi ekanligingizdan hozir foyda tegmasa qachon tegadi? Bor bobomni toping. Quloq soling, bu nozik masala. Asliga yaxshi bo'lishi uchun biroz sabr qilishimiz kerak. Bo'lmaydi. Men bu yerda jim o'tira olmayman. Adil, adil iltimos, boring, qizimizni qutqaring. Biror nima qilsangiz-chi? Qiladigan eng to'g'ri ish. To'g'risini o'zingga olib qo'y, yigitcha. Adil dada, tushunmayapsiz. Aslida sen tushunmayapsan. Men uni otasiman. Qizim meni yordamimga muhtoj. Men qizimga kerakman. Adil dada, sizningcha men aslini qutqarishni xohlamaymanmi? Ularni nima qilishlarini bilmaymiz. Aslini qanday qutqaramiz? Raqam. Mashinaning raqami. 34 va 5591. Beyler, men bir qizning otasiman. Bir mashinani topishim kerak. Hayot mamot masalasi. Raqamini aytaman. 34 va 5591. 5591. Qizni otasi. Biz darhol ishga kirishamiz. Yana nimadir qilish kerakmi? Mashinani topsangiz bo'ldi. Arif qayerda bo'lsang ham darhol yetib kel. Mijozni olgani ketyapman. Yana mijoz deb boshimni qotirma. Tezda yetib kel. Adil dada, bularni bariga men sababchiman. Agar qizingizga uylanishimga qarshi bo'lsangiz, buni ham tushunaman. Yigitcha, bularni keyin gaplashamiz. Avval qizimni qutqarib olay, qolganini keyin o'ylayman. Qizning otasi, sen qidirayotgan mashina hozir yonimda, kichik xalqi yo'lidagi ombor yonida. Barakalla. Arif, manzilni eshitding, o'sha yerga tezda yetib kel. Kichik xalqi yo'lida tirbandlik. Borasanmi? Boraman. Alo, komissarim, u odamlarni manzilini topdik. Ularni menga qo'yib beringlar.
Demek şu omborda ular. Ha, bacha, şu omborda. Men bu adamlarni kecham tushunmayman da. Doim omborga kelishadi. Pullari bo'lsa, men ularni o'rnida bo'lganimda mehmonxonaga borardim yoki villani ijaraga olardim. Guruhimiz birozdan so'ng yetib kelishadi. Ularni kutishimiz kerak. Ularni kuta olmaymiz. Meni garovga olib qochgandek qizimni ham olib qochishlari mumkin. Axir ikkita odam uchun seni guruhingni kutamizmi? Ha. Sizni garovga olishdimi? Albatta. Bu odamlar qurollangan. Rahimdan hamma narsani kutsa bo'ladi. Qurollanganmi? Pochcha unda guruhni kutsa yaxshi bo'larmidi? Ular o'zlari hal qilardi. Ahmoq Rahim, meni qizimni o'g'irlab xato qildi. Yuringlar. Adil dada. Adil dada. Sheriklaringni kutsak bo'lardi. Pochcha, pochcha jon. Adil dada, shu yerda kutib turing. Men o'zim hal qilaman. Yubor, qo'yib yubor. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni tort. Voy, voy, o'g'il. Mana. Yaxshimisiz, Adil dada? Yaxshiman. Barakalla, rahmat. Sevgan qizing uchun bizni makonimizga bostirib keldingmi? Shunchalik harakat qilishingni bilsam, ko'proq qiynoqqa solardim. Rahim, u qizni qo'yib yubor. Seni hisob-kitobing men bilan. Bu masalaga ayollarni aralashtirma. Sen kimsan? Kim menga aql o'rgatasan? Necha oydan beri meni aldab kelding? Ha? Qo'yib yubor. Bahodir, iltimos meni qutqar. Bahodir, Bahodir qutqar. Xavotirlanma hayotim, seni qutqaraman. Qutqararmish, ha? Qo'yib yubor. Sen avval o'z joningni qutqarishni o'yla. Ikkalangizni ham yo'q qilaman. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor. Men bor ekanman. Bunday bo'lmaydi. Yaxshimisan hayotim? Chetga o't. Yo'q, xudojon.
maraz. Dur o'rningdan. Qizimga aslo yaqinlashma. Aslı. Aslı, Aslı kızım, yaşlı mısın? Dada. Aslı. Adil dada. Aslı, seni yakışır mısın? Bahadır, kızımını alıp git. Dada, dadacığım, dada yok, dada, dadacığım. Adil dada. Dada, dada. Dedin. Sen menga nega unday qilding? Xo'sh. Demak, seni sevging ham, aytgan so'zlaring ham yolg'on ekan. Bu nima deganing, Asla? Senga qayta-qayta tushuntirishga harakat qildim. Lekin seni ham, oilangni ham xavfga qo'ya olmasdim. Qanday xavfga? Sen qanday xavf haqida gapiryapsan? Meni dadam sen sababli yaralandı. Meni dadam sen sababli o'lishi mumkin edi. Bechora dadam men uchun o'limga ham tik bordilar. Lekin men unga ishonmadim. Aytgan hech bir so'ziga ishonmadim. Chunki men ahmoqman. Aslı, dadangni himoya qilish uchun qo'limdan kelganini qildim. Menga ishon. Sen shukr qil. Dadam tirik qolganliklari uchun shukr qil. Bo'lmasa seni umrimni oxirigacha kechirmasdim, Bahodir. Sen meni sevgimdan shubhalanma. Men sen uchun birgina mafiya bilan emas, dunyo bilan kurashga tayyorman. Lekin bu ham mening burchim. Sendan ham, ishimdan ham voz kecha olmayman. Men ichimdan ham sevasanmi? Xo'sh, men bunga qanday ishonishim kerak? Sevishimgami? Men seni birinchi ko'rganimdayoq yuragim urushdan to'xtab qolgan. Men sensiz yasholmayman. Shuncha qiyinchiliklarni, tahlikalarni sen sababli yengib o'tdim. Chindan ham shundaymi? Albatta shunday sevgilim. Bundan keyin qanday sabab bo'lsa ham, senga va oilangga hech qachon yolg'on gapirmayman. Dadang tuzalishi bilan komissarimni olib, seni qo'lingni so'ragani boramiz. So'z beraman. Shoshma, sen hozir rostdan ham politsiyachimisan? Ha, xonim afandi. Qarshingizda turgan bokschi emas, komissar Bahodir. Menga ishon, biz baxtli bo'lamiz. Dadangni ham g'ururlanadigan kuyovi bo'laman. Ay, Adil, meni tashlab qayoqqa ketmoqchisiz? Siz men nima qilaman? Nima qilaman? Siz menga shokoladli keks tayyorla degan edingiz. Men esa pishirmabman. Men yomon rafiqaman. Ada. Oy, xotin. Hali o'lmasimdan meni ko'mib qo'ydingmi?
Men hali tirikman. Voy, Adil, o'zingizga keldingiz. Qanday yaxshi. Sekin, sekin. Xo'p, xo'p. Shokoladli keks pishirib berasanmi? Tayyorlab beraman. Sizga har kuni shokoladli keks tayyorlab beraman. Meni hayotim. Shoshmang, shoshmang. Men Nesliga xabar beray. Kiringlar, kiringlar, kiringlar. Qani. Dada. Asli, qizim. Malakim. Dada jonim. O'zingizga kelibsiz-ku. Ha. Dada. Ha. Siz bizni yomon qo'rqitdingiz. Qo'rqma, qo'rqma. Men 3 ta ayol bilan bir uyda yashayman. Bunday narsalarga o'rganib qolganman. Adil dada, hammasi uchun sizdan uzr so'rayman. Agar qizingiz bilan turmush qurishimni xohlamasangiz ham tushunaman. Turmush qurishni istamayman deganing nimasi? Sen meni qizimni boshini aylantirib yuribsanmi? Yo'q afandim, shunday bo'lishi mumkinmi? Boshimizga tushgan ishlardan keyin tushunib yetdimki, senga qizimni ishonib topshirsam bo'larkan, bolam. Mendan keyin qizimni sen himoya qila olasan. Siz hech ham xavotir olmang. Lekin uni ranjitsang, nima qilishimni bilasan, a? Bilmasligim mumkinmi? Dada jonim, dada. Jonim qizim. Dada jonim. Nesli, sekinroq, sekinroq qizim. Men yaxshiman, yaxshiman. Qadar. Labbay. Qanday yaxshi. Hammangiz bir yerdasiz, Xudoyimga shukr. Qadar bu yigitcha kim? Negadir uni tanimay turibman. Menga kulib qarab turibdi. Dada jon, tanishtiraman. Men yoqtirgan yigitim. Ha? Yo! Dada! Dada! Qo'ychilaring. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi bo'lmasin, demoqchi yaxshi. Dada! Qo'ychilaring. Yo'q, yo'q, yo'q. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Guljamon